Salom, mening ismim Michael. Men seni mana shu sahifalar ichiga taklif qilmoqdaman. Bu yerda shoshilish yo'q. Bu yerda faqat yurish bor. Sokin va ongli yurish. Sen charchagansan, men buni bilaman. Chunki hayot ko'pincha bizdan tezlikni talab qiladi, natijalarni so'raydi. Lekin chinakam kuch sekin yurganlarda. Maqsad har kuni bir kichik qadam qo'yish. Bugun faqat bitta kichik o'zgarish, ertaga yana bitta. Va birdan qarasang, butun hayoting o'zgargan. Sen kutayotgan kuch, sen orzu qilayotgan hayot tashqarida emas. U sening ichingda. Ammo unga yetishish uchun jang qilish shart emas. Unga yetishish uchun yurish kerak. Har kuni kichik qadam bilan. Senga shuni aytaman. Sen ilhom kutib o'tirmasliging kerak. Ilhom kelmaydi. Ilhom harakatda tug'iladi. Sen harakat qilasan va ilhom seni ortingdan quvadi. Dunyo tezkor natijalarni sevadi. Men esa seni sukunatdagi g'alabalarni qadrlashga o'rgataman. Sen ichingda yangi odatlar, yangi quvvat, yangi sabr o'stirasan. Boshqalar uni sezmaydi. Lekin ichingda nima o'sayotganini sen o'zing bilasan. Bular tinchlik, sokinlik, kuch. Sen ichingda ulkan tog'day bo'lib, tashqaridan esa suvdek yumshoq ko'rinasan. Mana bu haqiqiy kuch. Qiyin kunlar bo'ladi, shubhalar bo'ladi, motivatsiya pasayadi. Ammo sen har kuni bir qadam qo'yaverasan. Kichik, ammo sodiq qadam. Va vaqt o'tib sen bilasan. Buyuk o'zgarishlar maydonlarda emas, yuraklarda tug'iladi. Men bir narsani tushunishingni xohlayman. Sabr kuch emas. Sabr strategiya. Har bir kichik qadam sening hayotingdagi eng katta g'alaba. Va nihoyat, sen orzu qilgan hayot bu uzoqdagi orol emas. Bu har kuni qo'yilgan kichik qadamlaring jamlanmasi. Men seni shoshilishga emas, yashashga chaqiraman. Men seni shovqinga emas, sokin kuchga chaqiraman. Bizga doim ko'proq ishlash, og'ir mehnat qilish, samarali bo'lish va ko'proq pul topish kerak deb o'rgatishgan. Lekin haqiqat shundaki, qancha ko'p yugursang ham bu dunyoda senga faqat nasib qilgan narsalarni olasan. Shunday ekan, shoshilib umrimizni dunyo ketidan yugurishga bag'ishlashimiz qanchalik mantiqiy.